Muhtaram teletomoshabinlar. Ko'nglim ardog'i deb nomlangan bugungi ko'rsatuvimizda xonanda Komiljon Yo'ldoshev ijrosidagi qo'shiqlar yangraydi. Komiljon Yo'ldoshev qo'shiq kuylar ekan, Toshkentning Nurafshon xiyobonlarini, go'zal yoshlikning bokira va ijod lahzalariga to'la onlarini, oddiy va softir kishilarni, yurt bahorini dil ardog'iga oladi. Komiljon asli Toshkentda tug'ildi. Uning san'atga kirib kelishiga go'zallikni sevishi, nozik eshitib bilish qobiliyatiga ega ekanligi bois bo'ldi. Hozirgina siz Komiljon Yo'ldoshev ijrosida Mir Temir she'riga bastalangan O'ynasin nomli qo'shiqni tingladingiz. Komiljon aka, sizning ko'plab qo'shiqlaringizni, jumladan Toshkentdan o'ynab kelar qizgina qo'shiqlaringizni muxlislaringiz sevib tinglashadi. Ana shu qo'shiqlarni yaratilish jarayoni haqida ikki og'iz gapirib bersangiz. Dilfuzaxon, men Toshkent shahrini Qoratosh mahallasida tug'ilib o'sganman. Shu yoshligimdan, shu ko'nglim ardog'ida shu go'zal Toshkentimiz haqida bir qo'shiq yaratsam degan niyatlarim bor edi. Bir kuni shu Toshkentim qo'shig'i qo'limga tushib qoldi. Bizning muzika rahbarimiz bor, Bahromjon Ergashev, yaxshi xonanda, yaxshi sozanda. Birgalikda yaratdik shu qo'shiqni. Hozir aytganingizdek, agar muxlislarimga ma'qul bo'lgan bo'lsa, men juda xursandman. Komiljonki, siz ko'p yillardan beri Jumhuriyat Xalq ta'limi vazirligi qoshidagi Hilol ansamblida faoliyat ko'rsatib kelasiz. Mana shu ansambl bilan turli xil safarlarga chiqqansiz, qiziqarli uchrashuvlar o'tkazgansiz. Unutilmas daqiqalar haqida gapirib bersangiz. Endi Dilfuzaxon, bu san'atchi ahli ko'p safarlarda, uchrashuvlarda bo'lishadi. Shulardan men ayniqsa shu Hilol ansambl bilan 10 dan ortiq chet mamlakatlarda bo'lganman. Ayniqsa shu chet mamlakatlarda bizni o'zbek musiqalarimizga, o'zbek xalq qo'shiqlarimizga juda qiziqish ko'rdi. Qatga borsak, juda yuqori nimalar bilan kutib olishadi. Shu bizning ijodimizga ijod qo'shadi. Ilhomimizga ilhomlanamizcha shu nimalar esdan chiqmaydi. Siz Rustam Qora Tursunov qo'shiqlarini ham sevib ijro etasiz. Buni boisi nimada? Buni boisi Rustam akamlar bizlar bilan ancha vaqt ishladilar birga. Shunda birga ijod qildik. Shunda men Rustam akamni san'atlardan faxrlanib, menga bir ikkita qo'shiq o'rgatsangiz degan edim. Men bir ikkita qo'shiqlar o'rgatdilar. Agar bundan buyon agar qo'limdan kelsa, shu Rustam akam aytolmay qolgan qo'shiqlarni shu xalqimizga yetkazishga harakat qilaman. Hozir qaysi qo'shiqni ijro etib bermoqchisiz? Ruxsatingiz bilan hozir agar Rustam akam o'rgatgan qo'shiqlardan o'ynab kelar qizgina qo'shig'ini ijro etmoqchiman. Marhamat. Raqsida raqqosamiz G'azalxon Qoraboyeva jo'r bo'ladilar. Aziz do'stlar, bugungi ko'rsatuvimizda ijro etiladigan raqslarni Jumhuriyatda xizmat ko'rsatgan artist Nasiba Madrahimova sahnalashtirganlar. Marhamat. Kelar qizgina, kuylab kelar qizgina, ko'ngildagi zor niyoz kuylab kelar qizgina, o'ynab kelar qizgina, kuylab kelar qizgina, ko'ngildagi zor niyoz kuylab kelar qizgina. Qo'lida guldasta kelmoqda asta-asta, qo'lida guldasta kelmoqda asta-asta. Gul ko'targan qizni deb meni ko'nglim shikasta, yo meni ko'nglim shikasta. O'ynab kelar qizgina, kuylab kelar qizgina, ko'ngildagi zor niyoz so'ylab kelar qizgina. O'ynab kelar qizgina, kuylab kelar qizgina, ko'ngildagi zor niyoz so'ylab kelar qizgina. Qo'lida guldasta kelmoqda asta-asta, shamol ham sho'x emasmi, o'pib qochar bir pasta, yo o'pib qochar bir pasta. O'ynab kelar qizgina, kuylab kelar qizgina, ko'ngildagi zor niyoz so'ylab kelar qizgina. O'ynab kelar qizgina, kuylab kelar qizgina, ko'ngildagi zor niyoz so'ylab kelar qizgina. Thank you.
qo'llarida jaranglab tori bo'lib qolsaydim tori bo'lib qolsaydim o'ynab kelar qizgina kuylab kelar qizgina ko'ngildagi zor niyoz so'ylab kelar qizgina o'ynab kelar qizgina kuylab kelar qizgina ko'ngildagi zor niyoz so'ylab kelar qizgina o'ynab kelar qizgina kuylab kelar qizgina ko'ngildagi zor niyoz so'ylab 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 kelar qizgina ko'ngildagi zor